O, malades, malades. Agar Farg'onadan Samarqandga kelin bo'lsang. Tip, tip, gol! Nima ko'ryapsiz? Men ham ko'rayapti siljing. Men bitta siljing emas, azgina surulim bo'ladi. Ha, bo'pti-da. Nima bo'lyapti? Yaxshi keldinglarmi? Charchamay o'tiribsizlarmi? Oppoq, uyimiz yoqdimi sizga? Nima, oppoq emas, doda jon bo'ladi, doda jon. Doda jon. Kim uzumda pipalanib ketyapman? Anqayib yuribman, sen to'g'riroq bo'ladi. Ay pash. Qanaqa pash? Issiq deyiladi, issiq emas-ku. Shahbozaga qo'shnimizning jijilari katta bo'lib qolishibdi. Nima? Men chaqaloqlarda aytayapman.